Assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy obunachilari. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday Arashan Edilboy ona bola ishqibozlari. Obunachilar, bugungi ilk partiya yaxshi qo'ylarimiz chiqadi. Birinchi partiyamizga mana ona bolani o'ta udoradan kelgan obunachilar, mana dumbalari ham xudo xohlasa sifatlari o'ta boshqacha, o'ta zo'r. Onasi ilk tish obunachilar, mana onasi ham mana tulayapti. Bunday dumbalarini qaranglar obunachilar, mana dumbalari. Dumbalari ham o'ta cho'tk. Xo'p, buni obunachilar bo'yi bola 80 atrofida, onasi 80 plus obunachilar. Mana turishini qaranglar, mana uzoqdan ham beramiz obunachilar. Mana qo'ylarni qaranglar, sifatlari o'ta zo'rlardan yetib kelgan. Obunachilar, buni garantiyalari bor, bir haftaga kelganiga 2-3 kun bo'lib qoldi. Sifatlari zo'r, ko'ryapsizlar. Bolasi ham mana buni tulayapti, mana qorinlari bilan tulayapti. Xohlasa, buni narxi obunachilar 12,5 millionga dastlabkilarni ichida qilib chiroyli qilib yetkazib beramiz obunachilar. Kimga yoqqan bo'lsa, pastda telefon nomerlar qoldiramiz. Telefon qilaverasizlar obunachilar. Laykni bosish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, biz ikkinchi partiyamizga ketdik. To'rtta yaxshi to'g'ri so'liq bor. Ko'rsatamiz. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham to'rtta yaxshi so'liqlardan yig'ib qo'yganmiz. Mana obunachilar, ko'ringlar, bir qator sifatlari o'ta zo'rlardan obunachilar, yuzlari hamma zo'r. Bo'ylari ham 80 ga atrofiga olaverasizlar. 80 chiqaveradi obunachilar mana. Yuzlari mana shundaqa obunachilar, oq yuzidan. Qo'yladi o'ta zo'rlaridan ketib qoldi obunachilar. Mana jonivorlar. Kish, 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 kish. Turishini qaranglar. Obunachilar, bularni yeb ichishiga bularga ham bir hafta garantiyasini beramiz. Bularni narxi obunachilar 5 million 400 ming so'mdan dastlabkilari ichida. Bunaqa 5,5 milliondan deyman, obunachilarimiz 100 ming so'mni o'tib beramiz. Like bosish esdan chiqmasin. Shu yerda videolarimiz nihoyasiga yetdi. Sog' va salomat bo'ling obunachilar.